clever calf sucks two mothers. Tarjimasi: aqlli buzoq ikkita ona demadi. Vaqtingiz kam bo'lishiga qaramasdan, lekin ota-onangiz telefon qilayotganda albatta telefonni ko'taringlar. Qanaqa buyuk zotlar bilan ishlashingizdan qat'i nazar. Xalqimizda juda ham zo'r maqol bor. Odobni odobsizdan o'rgan. Hindistonlik aktyor Mithun Chakraborty haqida eshitganmisizlar? Mana shu odamdan men qanaqa bo'lmaslik kerakligini o'rgandim. Yozuvchilarni tayyorlaydigan maxsus universitet hech qayerda yo'q. Hech qachon atrofdagilarni gapiga va fikriga qarab ish qilmaganman va xudo xolisa qilmayman ham. Oyni mo'jjal qiling, garchi ko'zlangan marraga yetolmasangiz ham, hech bo'lmasam yulduzlar orasida bo'lasizlar. Agarda odamlarning gapiga qarab ish qilganimda, shu kungacha mashina emas, balki tez yurar otni ixtiro qilgan bo'lardim. Agarda bizga o'qituvchi 2x2 bu to'r degan bo'lsa, bu narsaga ishonmaslik kerak. Nimaga to'r? Nimaga 5 emas, nimaga 100 emas? O'rganib chiqish kerak bu narsani. Churchill yaxshi gap bo'lgan. Televizor ko'radiganlarni kitob o'qiydiganlar boshqaradi. Target International School'da ko'rishganda ko'rishguncha. Target International School. Improve your self-value. Assalomu alaykum. Hurmatli o'quvchilar, aziz mehmonlar. Olqishlar ostida kutib olamiz. Xalqaro miqyosdagi yurist, xalqaro darajadagi kinoaktyor Otabek Mahkamov. Janubiy Afrika Respublikasining ilk qora tanli prezidenti Nelson Mandela o'z vaqtida shunday degandi. Agarda siz birorta chet ellik bilan tarjimon orqali gaplashsangiz, siz u bilan suhbatda bo'lgan bo'lasiz. Lekin agarda siz u bilan uning ona tilida gaplashsangiz, siz uni qalbi bilan gaplashasiz. Mana shuni sana eshitib xursand bo'ldimki, aynan shu yerda Target International School'da ingliz tilida shunaqa zo'r o'rgatishar ekan. Va xudo xolisa kelajakda sizlarga bu til juda ham yordam beradi, chunki undan tashqari bu yerda boshqa fanlar ham o'qitar ekan. Nimadan xursand bo'ldim, mana ko'rib turibsizlar, mana hozir bu yerda 4 ta mikrofon. Nima uchun 4 ta mikrofon? Chunki aynan bu o'quv markazida 4 ta fan asosan o'qitilar ekan. Ingliz tili, matematika, mani eng yomon ko'rgan fanim. Biznes va IT. Assalomu alaykum, hurmatli Target International School'ning barcha talabalari va bugungi tadbirimizga xush kelibsizlar. Bugungi uchrashuvimizdan asosiy maqsad sizlar bilan aynan shaxsiy rivojlanish haqida gaplashish va mana shu kitobni taqdimotini o'tkazish. Tayyorgarlik qildinglar degan umiddaman va eng qiziqarli savol muallifini mana shu kitob mana eng yaxshi ko'rgan usulim bo'yicha sizlarga o'tib ketadi. Bu usul ba'zida seni sevaman degan gaplar ham ustunroq turadi, chunki buning nomi bepul. Ya'ni bepul tarzda ushbu kitob eng qiziqarli savol muallifiga qarab ketadi. Shuning uchun tayyorgarlikni agarda qilmagan bo'lsanglar, hozirdan boshlashingiz mumkin. Mana ismim Otabek, familiya Mahkamov. Asosiy kasbim yurist. Qolaversa qachonlardir 14 yil oldin o'zim bilmagan holda o'zbek kinosiga kirib kelib, 59 ta kinoda rol ijro etish baxtiga muyassar bo'ldim. Va shundan keyin tarjimonlik, radio, tele boshlovchilik bilan shug'landim. Muammo shundaki, bu hamma kasblar menga yoqardi. Lekin men hamisha o'zimga savol berardim. Qaysi kasb menga ko'proq yoqadi? Axir o'zbek xalqida bir chiroyli maqol bor. Qacha yo'q, unchalik chiroyli emas, menga yoqmaydi maqol. Ikkita quyonni ortidan yursang, ikkita quyonni ortidan yugursang, bittasiga yeta olmaysan. Men bu maqolga mutlaqo qo'shilmayman.
Çünkü halkımızda yeni bir zor makal var. O hatta ki başka tillerge hem tercüme kılınken. Yani ekle ve kaf saks tümades. Tercümesi akli buzak. İkte ona neymedi. Hareket kılış gerek. İkte, üçte. Ne işte kâs borçtan kat'i nazar. Albatta ularge ham kol uriler. Eksperiment ve tecrübe. Sizler okup koriler, işlep koriler ve mana şu kasplarga yoqsa, demek devam ettirishlari mumkin. Yoqmaydigan bo'lsa bu yo'qotilgan vaqt emas. Bu sizlar olgan tajriba. Va bu narsa albatta sizlarga yordam berishi mumkin. O'zbek kinosida qaysi kinosiga ko'proq yoqqan aynaman ijroimda? Lola bilan o'ynaganmi? Lolani o'zi yoqqanmi yoki kino yoqqanmi? Nimaga aynan u kinoning nomi yondiradi, kuydiradi? Nimaga aynan o'sha kino? Ki bola canım, ha? Ki bırak bala. Ne makine yapan? Kine gansız dedim lala. Kaç oğlu lala makine yapan? Demek ki aynen o şekilde sanki kopraya kaldı. Çünkü oşende hayatım nimalardir o'rgandim ne mesela. Lolani qidash o'rgandim? Yo'q. Nimani o'rgandim? Hayotda ko'p qiyinchilik ko'rarkan. Aha. Va qiyinchilikka qaramasdan nima qilish kerak? Oldinga intilish kerak. To'ppa to'g'ri o'zi borgan. Juda ham yaxshi, o'zi borgan. Demak, qiyinchiliklarga e'tibor bermagan holda davom etish kerak, to'g'rimi? Agar ruxsat bersanglar, hozirda mana shu kitobning taqdimotini qilamiz va savol-javoblarga o'tamiz. Chunki men ko'proq sizlarni eshitmoqchiman. Demak, ushbu kitobni men oyimga bag'ishladim. Marhamat, eng birinchi varoq. Menga nafaqat hayot baxshida etgan, balki chin dunyoga ketgandan so'ng o'zimni batamom yo'qotib qo'ymaslik uchun madadkor bo'lguvchi go'zal tarbiyani inom etgan volidayi muhtaramimga bag'ishlanadi. Men bu mavzuga ko'p to'xtalmoqchi emasman, chunki bu og'ir mavzu. Lekin shuni aytmoqchimanki, xudo xolasa kelajakda sizlar albatta juda muvaffaqiyatli inson bo'lasizlar. Va muvaffaqiyatli insonda bitta muammo bo'ladi. Uni vaqt kam bo'ladi. Vaqtingiz kam bo'lishiga qaramasdan, lekin ota-onangizga telefon qilayotganda albatta telefonni ko'taringlar. Qanaqa buyuk zotlar bilan ishlashingizdan qat'i nazar. Chunki hayotimizdagi eng asosiy shaxslar bu faqat ota-ona va eng yaqin do'stam bu ota-ona. Kengisi. Demak, bu kitobda 100 ta qahramon bor, chunki kitobning nomi ham yuksaklik sari tasodif bo'lmagan 100 ta uchrashuv. Shuning uchun ham bu yerdagi qahramonlar 16 bobdan iborat. Hozirda O'zbekiston yoshlarida, butun dunyo yoshlarida bitta jiddiy muammo borki, kasb tanlash. Kasblar juda ham ko'p. Yangi kasblar chiqyapti va qaysi birini tanlashni bilishmayapti. Bu muammoga qachonlardir men ham duch kelganman. Shuning uchun ro'parosa 10 marotaba o'z kasbimni o'zgartirganman. 10 marotaba. Va shu narsani bildimki, hozirda menga aynan eng yoqtirgan kasbim va eng qiziqishim juda ham katta bo'lgan bu telejurnalistika. Nima degani? Insonlar bilan suhbat qurish va har biridan hayotiy saboqlar olish. Mana shu kitobda men 100 ta dunyoning eng muvaffaqiyatli insonlar bilan suhbatlashib, har biridan birorta hayotiy saboq olishga harakat qildim. Afsuski, ba'zi birlardan qanaqa bo'lmaslik kerakligini ham o'rgandim. Chunki xalqimizda juda ham zo'r maqol bor. Odobni odobsizdan o'rgan. Shuning uchun ham bu yerda nafaqatgina qahramonlar, balki anti qahramonlar ham bor. Eng birinchisi, birinchi bob bu davlat va jamoat arboblari. Bu yerda juda ko'p qahramonlar bor, qolaversa bizni
rahbarimiz, qolaversa O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Paramanch Mirziyoyev ham bu yerda bor. Ular bilan 2018-yilda AQShga borganlarida ko'rishganmiz va o'sha paytda ulardan juda bir qiziqarli va hayotimni yaxshi tomonga o'zgartirib yuborgan hayotiy saboqni olganman. Bu qanaqa saboqligini bilmoqchimisizlar? Aytib beraymi? Unda kitob o'qinglar. İkinci bab bu pazandalar. Demek pazandalarda dünyada ne fakat yine en maşhur pazandaları Gordon Ramsay, Nusret, bilesler mamda kılıp tüsüp edigen yigit. Belki Özbekistan'da en maşhur aşpazlardan biri bu Bahriddin Chustiy. O'zi bu yerde 70% dünya tanigan sanatkarlar qolaversa şahsa bo'ladigan bo'lsa 30% bu Özbekistanlıklar. Nima uchun Özbekistanlıklar kam? Degan savol tug'ilishi mumkin. Chunki bu yerda nafaqatgina Instagramda 5 millionlab obunachilarga ega bo'lgan estradamizning yorqin yulduzlari va mening yaqin do'stlarim. Menga mana shu kitobda aynan O'zbekistonni jahon miqyosiga olib chiqib, obrusini ko'tarayotgan o'zbekistonliklar kerak edi. Chunki mustaqil bo'lganimizga uncha ko'p bo'lmadi va afsuski hamma joyda ham bizi tanışmayaptı. Aynen çet el devletlerden. Çünkü Uzbekistan dese Pakistan mı? Afganistan mı? Dedi. Ve çünkü bana şu yerde oturgen her bir yigit ve kızını vazifesi şundan ibaret ki uzun tamamen Uzbekistan'ın obrusunu cihan miqyosiga alıp çıkış. Bunu, bu vazife ne fakat ki sanatkarlarda ve sporçilarda bu vazife her birimizde. Xudo xolisa kelajakda chet elda o'qimoqchisizlar, to'g'rimi? O'sha paytda nima qilish kerak? O'qishdan tashqari nima qilish kerak? Madaniyatli inson bo'lish kerak. Chet elda sizlarga qarab butun O'zbekistonga baho berishadi. Agarda siz suvni ichib turib, bakvashkani shundoqqa tashib ketgan bo'lsangiz yerga, ha, demak, hamma o'zbeklar shunaqa ekanda deydi. Bilishmaydiki, bu faqat siz shunaqasiz. Bu narsani tushuntirib bo'lmaydi. Shuning uchun bu narsani hattoki uyingizda ham qilayotgan bo'lsanglar, lekin musafir bo'lgan paytingizda, chet elga chiqqan paytingizda bu qiliqlarni yo'qotishga harakat qilinglar. O'zi bu qiliqlarni yo'qotish kerak. Chunki ob-havoni ko'ryapsizlar, qanaqa yomon bo'lib ketyapti. Bu narsaga birinchi bo'lib o'zimiz aybdormiz. Va bu narsani biz tushunib yetmagunimizcha, bundan-da battar muammolar ekologiya bilan bo'lishi mumkin. Men yaqinda Gavay orollariga bordim. Bu Tinch okeanining markazi. Shunaqa tabiati chiroyli, shunaqa hayvonot olami go'zal, shunaqa atrof top-toza. Sir nimada ekan? Deb yaxshilab o'rganib chiqsam, gavayliklarda tarbiya masalasida xuddi o'zbeklarga o'xshab bir xil ekan deyarli. Ya'ni kattalarga hurmat, kichiklarga izzat, lekin bir tomonlama farqi bor ekan. Uyam bo'lsa, ona tabiatga bo'lgan hurmat. Har bir gavayi oilasida bitta juda ham jiddiy shior bor. Uyam bo'lsa, biz tabiatni egalari emasmiz. Biz tabiatni qo'riqchilarimiz. Shuning uchun ham aynan Gavay orollari butun dunyoga o'zini tabiati bilan mashhurdir. Tabiatga bo'lgan munosabat, ekologiyaga bo'lgan hurmat aynan o'zimizdan birinchi bo'lib boshlanishi shart. Qachon prezident birda qaror chiqarar ekan, qachon katta-katta shtraflar bo'lishini biz kutib o'tirmasligimiz kerak. Va bu shtraflar ishlamaydi agarda o'zimizning ichki madaniyatimiz nol bo'lsa. To'lib yuraveramiz shtraflarni. Shuning uchun ham iltimos mana shu narsaga e'tibor bilan qarashingizni iltimos qilaman. Kelishdingmi? Bu yerda eng katta bob mana ko'rib turibsizlar, bu yerda illyuzionistlar, sportchilar, jurnalistlar, bu yerda shoir, aynan O'zbekiston Respublikasini madhiyasini she'rni yozgan inson, bu kim? Tak. Kattalar kim turadi? Kattalar kim turadi? Bolajonlar bilan. Kim ekan u? Kim? Siz bularni yordamchisizmi? Kim ekan? Zarip. Albatta, 25 ta odam ekandan keyin.
Abdulla Aripov, topa to'g'ri. Aynan mana shu inson bilan biz suhbatlashganmiz va bu insonning pozitsiyasi menga juda ham yoqqan. U shuna degan, o'zbek yoshlari nafaqatgina o'zbek milliy adabiyoti, balkim jahon bestsellerlarini ham o'rganish kerak. Nafaqatgina o'zbek tilini, balkim chet tillarini ham o'rganish kerak. Menimcha shuning uchun ham sizlar aynan Target International School o'qiysizlarki, chunki Abdulla Aripovning aytgan gaplari juda ham to'g'ri. Keyingisi mana yaqinlarim, shifokorlar, rejissyorlar. Qolaversa menimcha sizlarga bu yerda qiziqib bo'lgan aktyorlar. Harry Potter kinosini ko'rganmisizlar? Mana shu kinodan deyarli hamma aktyorlar mana shu 16-bobda aktyorlar bobida bor. Men o'ylaymanki, sizlarga bu bob xohlasa yoqadi. Keyingisi. Kitob 3 tilda yozilgan. Ona tilimiz o'zbek tilida, rus tilida va ingliz tilida. Va mana shu kitobdagi hamma uchrashuvlar 18 yil davomida dunyoning 52 davlatida bo'lgan. Keyingisi. Kitobning ichida har bir qahramon bo'yicha, demak, uni juda ham qisqacha tarjimai holi, un bilan bog'liq bo'lgan qiziqarli fakt, qayerda va qachon uchrashganmiz va eng asosiysi, kitobda kulminatsion nuqtasi bu hayotiy saboq va xulosa. Nimani men o'sha insondan o'rgandim? Yoki bu insondan nima uchun aynan qanaqa bo'lmaslik kerakligini o'rgandim. Hindistonlik aktyor Mithun Chakraborty haqida eshitganmisizlar? Mana shu odamdan men qanaqa bo'lmaslik kerakligini o'rgandim. Keyingisi. Ko'rinishi mana shunday tarzda bo'ladi. Mana ko'rib turibsizlar, bu Farrux Zakirov. Aynan birga tushgan rasm. Keyin mana biografiyasi, qiziqarli fakt, qayerda qachon uchrashganmiz va hayotiy saboq. Va bilasizmi, hurmatli bolajonlar, kelajakda albatta kitob yozishga harakat qilinglar. Hozirdan boshlasangiz ham bo'ladi. Chunki yozuvchilarni tayyorlaydigan maxsus universitet hech qayerda yo'q. Yozuvchi bo'lib hech kim tug'ilmaydi. Agar sizlar bu narsani hozirdan boshlasangiz, birda kundalik olib boringlar. Hech bo'lmasa oila a'zoligi o'zingizdan tarix qoladi. Va balkim buni muxlislar ham paydo bo'lishi mumkin. Lekin agarda ushbu kitobni samimiyat bilan yozsangiz, siz uni hattoki o'zingizni eng hurmat qilgan insonlaringizga ham topshirishga imkoniyatingiz bo'ladi. Demak, mana shu kitobdan eng asosiy xulosa, oyni mo'jjal qiling, garchi ko'zlangan marraga yetolmasangiz ham, hech bo'lmasam yulduzlar orasida bo'lasizlar. Hurmatli bolajonlar, shunda bir katta maqsadlar qo'yinglarki, o'sha maqsadlarga albatta intilinglar, harakat qilinglar va agarda atrofdagilar ustingizdan kuladigan bo'lsa, qolaversa buni sani qilmaganing ma'qul, hech kim qilmagan-ku desa, bunaqa gaplarga umuman e'tibor qilmanglar. Va xudo xolasa, men eng yaxshi ko'rgan bir odamim bor. Bu Winston Churchill, Buyuk Britaniyada qachondir bosh vazir bo'lgan. O'sha shunaqa yaxshi gap bo'lgan. We shouldn't just appreciate our history. We have to make it. Tarjimasi, biz nafaqatgina tarixni hurmat qilishimiz kerak, balki tarixni yaratishimiz kerak. Shuning uchun kelinglar, yangi O'zbekistonni, yangi tarixni birgalikda yarataylik. Marhamat, savol javoblarga o'tamiz. Kimda? Bo'ldi, rahmat. Qanaqa savollar, marhamat. Mikrofon. Voy o'zim o'rgiling. Bu kitobga sabab shunaqa bo'lganki, pandemiya. Uyda o'tirib qoldik. Boradigan joyi bo'lmadi. Shuning uchun uyda shunaqini o'tirmadik, faqatgina kitob o'qib, balkim kitob yozishga qaror qabul qildim. Rahmat. Qarsi inshaalloh shart emas. Avvalambor assalomu alaykum. Ismim Oyatulloh. Savolim shu asarning ichidagi, masalan 100 ta uchrashuv bo'ladigan bo'lsa, siz uchun eng maqbul bo'lgani va siz kutgan uchrashuv. Men kutgan uchrashuv? Da. Bu xolaganda shu uchrashuvni xolab kutganingiz. Ha, bu Harry Potter kinosining bosh qahramoni Daniel Radcliffe bilan uchrashuvni anchadan beri kutgandim, chunki bu kinodan deyarli hamma aktyorlar bilan ko'rishgandim Angliyada yashagan paytimda. A qani o'zi Daniel Radcliffe deyarimda? U Nyu-Yorkda yashayapti deyishgan. Ma bu London shahrida yashagan mana bundan oldin.
deb o'sha payt ancha afsuslanganman. Keyin New Yorkga borganimda birinchi haftasidanoq shu inson bilan ko'rishish nasib qilgan. Va bu kitobga aynan yozilishiga sababchilardan biri aynan shu inson. Sağ olun. Marhamat bolajonlar. Qanaqa yana savollar bor? Assalomu alaykum. Men savolim shu darajalarga yetishingizda nima motivatsiya olgansiz, qatdan olgansiz i disiplinasi qanaqa disiplinani qanaqa yo'lga qo'ygan, chtobi shu darajaga chiqish uchun? Disiplina bo'lmagan va men o'ylaganmanki, disiplina bo'lmasligi kerak deb o'ylagandim va bu mening eng katta xatoim. Disiplina bo'lish kerak. Va o'ylaganman, nima uchun men hamma qilgan ish qilishim kerak. O'sha kitob yozaman desam, ko'pchilik nima qilasan yozib, kim o'qiydi kitobni? Yuridik sohaga borsam, aynan yurist bo'lmoqchi bo'lsam, nima qilsam yurist bo'lib? Ana ansoro kasblar bor-ku. Men hech qachon atrofdagilarni gapiga va fikriga qarab ish qilmaganman va xudo xolisa qilmayman ham. Bu borada bir Amerikada shunaqa bir tadbirkor bo'lganda, o'zini avtomobillar bo'yicha juda ham ko'plab zavodlari bo'lgan. Henry Ford. O'sha bitta zo'r kitobi bor. My life and my work. Nimagadir tarjimasi mening hayotim deb qo'yishibdi. Ingliz tili o'zbek tiliga rasmiy tarjimasi. O'sha kitobda bitta zo'r gap bor-da. Agarda odamlarning gapiga qarab ish qilganimda, shu kungacha mashina emas, balki tez yurar otni ixtiro qilgan bo'lardim. Shuning uchun atrofdagilarning gapiga qaramasdan shu kungacha yashab kelyapman. I sizga ham shu narsani tavsiya qilaman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kelajakka maqsadlaringiz nima? Yana boshqa kitob yozish niyatingiz bormi? Kelajakda maqsadlarim? Yana boshqa kitob yozish niyatim bor. Xudo xolasa, keyingi yil bu 100 ta uchrashuvlar bo'lsa, 100 ta intervyular va 100 ta shaharlar degan kitob yozmoqchiman, chunki shu kungacha ilk ikkita davlatda bo'lgan bo'lsam, 300 ga yaqin shaharda bo'lganman. Va aynan mana shu kitobda borgan shaharlarimni eng yoqtirganim albatta, men yozmoqchiman qaysi shaharlar aynan. O'zbekistonning ko'plab shaharlari ham albatta kiradi va xudo xolasa shunaqa niyatlarim bor. Rahmat. Hayotingizda oxirgi marta odamlarga maslahat berish imkoniyati bo'lganda nima bergan bo'lardingiz? Qanaqa gap qoldirib ketgan bo'lardingiz? Eng hayotdagi asosiy qadriyat bu oila. Shu narsani unutmanglar. Shu maslahatim. Rahmat. Salomat bo'ling. Tak, marhamat, oxirdagi bolajon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizni bu darajaga yetishingiz uchun kim sababchi? Rahmatli onam. Chunki ular menga kitob o'qishga mehr berganlar. Kichkinaligimdan har kuni uxlashdan oldin birorta ertak o'qib berardilar. Va agarda birorta masalan oyim aytganlarini qilmagan bo'lsam, demak menga ertak o'qilmasdi. Agarda juda ham xulqim yaxshi bo'lsa, bitta emas, ikkita yoki uchta ertak ham o'qib berardilar. Shunaqa ham bo'lgan. Qarsam 5 yoshgacha shunaqa bo'lganki, xulqim uncha yaxshi bo'lmagan. Va qarasam haftalab menga ertak o'qishmayapti. Chunki jazo shundan iborat bo'lganda. O'sha paytda o'zim shunaqini olib, o'sha ertaklarni o'qish o'rganganman, harfma-harf. Keyin bo'g'inma-bo'g'in o'qishni o'rgandim. Keyin oyim o'zlari o'qituvchi bo'lganlar, keyin mana o'sha so'zma-so'z o'qishni o'rgatganlar 5 yoshda. Shundan keyin aytdimki, o'qib bo'lsanglar mayli, menga ertakdim deb o'zim o'sha paytda ertaklarni o'qish boshlaganman. Va kitob o'qish odati mana butun hayotimni aynan yaxshi tomonga o'zgartirib yuborgan desam ham bo'ladi. Kitobga bo'lgan mehr. Kitob o'qimaydigan bo'lsanglar, demak sizlarda katta muammolar kelajakda bo'lishi mumkin. Churchillda yaxshi gap bo'lgan. Televizor ko'radiganlarni kitob o'qiydiganlar boshqaradi. Rahmat. Sog' bo'ling. Marhamat. Assalomu alaykum. Higher Education qaysi universitetda qilgansiz? Bilamiz YouTube kanalingizda
ko'p universitetlarga borib video o'qiyansiz va qaysi 3-4 universitetni maslahat berasiz shu bolalarga bizaga borgani o'qigani? Yo'nalishingiz bo'yicha. Chunki chet elda universitet tanlanmaydi. Chet elda mutaxassislik tanlanadi. Siz masalan agar yurist bo'lmoqchi bo'lsangiz va agarda Amerikada o'qimoqchi bo'lsangiz, demak albatta Harvard. Agar siz Buyuk Britaniyada yuristlikka o'qimoqchi bo'lsangiz, demak bu faqatgina Cambridge. Shuning uchun yo'nalishga qarab albatta. Lekin osilganga yarasha balandorga osilish kerak va hattoki agarda ba'zi bir o'sha bizni qiziqtirayotgan fakultetlar bo'yicha bizda deylik hattoki universitet kafedrani deylik yoki o'sha yo'nalish fakultetda reytingi uncha baland bo'lmasa-da, lekin aynan reytingi baland bo'lgan universitetlarga borish kerak deb o'ylayman. Chunki u yerda o'qiyotgan talabalar bilan hozirdan tanishib olsangiz, bu kelajakda sizga ancha asqatadi. Menga shunaqa bu juda ham yordam bergan. Masalan, Harvardda malaka oshirgan paytimda Steve Jobsni sinfini o'g'li bilan tanishganman, ya'ni jiyani bilan tanishganman, yoki prezident Rooseveltni chevarasi bilan, yoki prezident Kennedyni jiyani bilan. Aynan bu narsa sizga ancha yordam beradi, chunki bu narsani networking connection deydi. Bu o'shalar bilan sizlar o'qiysizlar, kelajakda albatta xudo xolasa siz ham katta odam bo'lasiz, ular ham va kelajakda bu narsa sizga ancha yordam berishi mumkin. Shuning uchun tavsiyam shundan iboratki, aynan top 10, top 20, top 30 gacha bo'lgan universitetlarda tahsil olsanglar yaxshi bo'ladi. O'zingiz higher education bachelor's, master's qatirgan. Ha, demak, bachelor shu yerda O'zbekistonda bo'lgan, aynan yuridik sohada bu harbiy akademiya bo'lgan va keyinchalik Buyuk Britaniyada, Oxfordda va Harvardda malaka oshirish bo'lgan. Rahmat. Сначала здравствуйте, а далее мой вопрос состоит в том, что Так, микрофон поближе? Вот. Так, нормально, Другое да? Другое дело. Вот. Я хотела вас попросить три ваших сожаления о том, что вы сожалеете в своей жизни. Вы рассказываете про свой успех, но за этим успехом, естественно, стоит более, так сказать, ну, много чего. То, что вы не рассказываете нам. Ну, я же не на исповедь пришел, правильно? Да. Чтобы о своих сожалениях рассказывать. Конечно. Давайте я вам скажу только одно. Я очень жалею, что я не успел поговорить, побольше поговорить со своей мамой. Потому что это мое самое большое сожаление. Ну, мы были молодые, мне было 23, маме было 49. Мы думали, что еще вся жизнь впереди. Еще наговоримся, наконсультируемся. Но, видите, у Бога на нас свои планы. Поэтому об этом я сожалею больше всего. Что я не успел поговорить с ней. Потому что мы были очень заняты. Я был занят, она была занята. И это нехорошо. Спасибо. Пожалуйста. Eng oxiridagi bolajonimiz. Bizni yoshimizda bo'lganingizda sizda qanaqa maqsad bo'lgan? Nima bo'lgan? Maqsad. Maqsad? Ha, maktabda o'qiganingizda. Maqsad ota-onamni xafa qilmaslik. Maqsad ota-ona men bilan g'ururlanishi. Maqsad shunaqa inson bo'lishki, hamma ko'rganda havas keladigan inson bo'lish. Mana shunda. Orqadagi bolajon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shu darajaga yetishingizgacha nechta qiyinchiliklarga duch kelgansiz va kitob taxminan nechta kitob o'qigansiz? Nechta qiyinchilikka duch kelganim va nechta kitob o'qiganimni hech sanamagan ekanman. Barakasi ketib qolmasin deb. Bundan xabarim yo'q. Lekin soni juda ham katta bo'lishi kerak. Rahmat. Marhamat. Gapiror. Siz yoshligingizda nima kitob? Kitob yoshingizdan oldin nima kitobni o'qib, shu kitobni qarab, oilangizga. Rahmat. Juda ham yaxshi savol berdi ukajonimiz. Aynan qanaqa kitoblarni kichkinaligimda o'qiganman. Eng birinchilardan bo'lib bu Lewis Carrollning Alisa mo'jizalar mamlakatida. Mana shu kitob nimagadir menga juda ham yoqqan. Keyinchalik mana shu kitob qayerda yozilgan bo'lsa, aynan Oxford universitetiga, Buyuk Britaniyaga borib, o'sha joylarga borib, men maxsus videolar ham olganman. Chunki axir bu joyda mana shu kitob yozilgan-ku. Qolaversa, ushbu kitobning muallifi Oxford universitetida qachondir matematikadan dars bergandi. Shuning uchun mana shu kitob menga ancha yordam bergan va agar o'qimagan bo'lsangiz, tavsiya qilaman. Rahmat.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hayotingizdagi o'zgarishga bo'lgan voqea, o'zgarish majbur bo'lgan voqea. O'zgarishga nima sabab bo'lgan? Ha. Amerikaga endi ko'chib borganimda 7 yil oldin. Juda qiyin bo'lgan. Chunki bu yerda men ota bemahkam bo'lganman. Mashhurlikni cho'qqisiga ketganman. A u yerga borib mahkam fotobi bo'lganman. Va 3 mahal emas, 2 mahal oq deyishga to'g'ri kelgan, chunki pulni tejash kerak edi. Talaba bo'lganman, ish bo'lmagan, ishlashga ruxsat bo'lmagan. Va o'sha paytda mana bu Rolton bo'ladi-yu, obsha Rolton. Shuni sen sotib olardim. Aynan chunki suyuq ovqat va arzon hamda qorin to'yadi degan paytda. O'shani sen sotib olayotgan paytimda yonimda bir yigit kelgan va so'ragan: "I, men yaxshi ko'rgan aktyormisiz-ku?" degan. Shunaqa vaziyatga tushib qoldizmi? Rolton sotib olyapsizmi? Qirdim, endi bir paket Rolton sotib olganman dedi. Men aytdimki: "Yo'q, yo'q, hammasi yaxshi. Endi shu ham uyda bo'lish kerak-da endi. Bo'ydoqchilikda bo'lib turadi." Desam: "Yo'q, aka, bu noto'g'ri narsa. Biz hammamiz shu narsadan o'tganmiz. Kelimasiga yordam beraman, u bu narsa olib beraman" deganda, men: "Yo'q, yo'q, yo'q" desam, men sizni muxlis sifatida, qolaversa endigina kelgan yurtdoshim sifatida, men sizga ozgina yordam beray deb, o'sha paytda men ko'rmagan o'zi, demak, mahsulotlarimni olib bergan. Hattoki men unaqa sir kolbasalarni ko'rmagan ekanman, bunchalik xilma-xilligini. O'sha paytda birinchi marta hayotimda, demak, bodomli qatiq ko'rganman, shunaqasi ham bo'lar ekan deb, menga shunday sotib olgan, yo uyimga olib bergan. O'sha xursand bo'lganman. Lekin ertasi kuni New Yorkdagi hamma o'zbeklar bitta gap chiqarishgan. Otabek Mahkamov och qopti. Yegana ovqati yo'q ekan, shu bitta rotinga buyurgan ekan, ochidan o'lyapti ekan degan gap tarqalgan. Hattoki O'zbekistonga ham shu gap yetib kelgan, ko'plab aktyorlar menga telefon qilishni boshlashdi, Telegram orqali: "Shunaqa почти bo'mish bo'lib qopsan, uysiz va och yurgan ekansan, nima yordam kerak bo'lsa biz berishga tayyormiz" deyishgan. Men aytganman: "Yo'q, unaqa emas. Shu narsani bilinglar. Muammolar bo'lsa ham, uni hammaga doston qilish shart emas. Bu narsani sizlar bilishingiz kerak, yaratgan egam bilish kerak. Bo'ldi. Hech kim yordam kerak emas, faqatgina o'zingizga o'zingiz. O'sha paytda men bildimki, hech qachon hech kimdan yordam qabul qilmaslik kerak. Hamma narsani faqatgina o'zingiz qilishingiz kerak. A berilayotgan qiyinchiliklar esa bu yaratgan egamdan sizga bo'lgan nima? Sinov. Mana shu sinovdan chiroyli tarzda o'tish kerak. Mana shu voqea hayotimni ancha o'zgartirib yuborgan. Savol uchun rahmat. Qanaqa kitoblarni bizga tavsiya berasiz? Yoshinchida? 13. 13. O, yaxshi. 12 yoshda men Del Carnegie'nin kitabını okuyamam. Del Carnegie bu Amerikalik psikolog. Qana qilib do'stlarga ega bo'lish va notiqlik san'ati bo'yicha ikkitagina kitob bor. Mana shu kitobni men sizga tavsiya qilaman. O'zbek tilida ham Asahi bu kitobni chiqargan. Shu kitobni albatta o'qing. Odamlar bilan qana qilib muloqot qilish kerak? Qanaqa xatolarga, demak, ayniqsa qana xatolarni qilmaslik kerak? Odam bilan tanishganda bilasiz, har bir odam uchun eng shirin so'z bu qanaqa so'z? Uning ismi, to'g'rimi? U bilan endigina tanishgan paytingizda 5 marotaba shu ismni albatta ayting. Ya'ni shunaqa bir zo'r fikrlar yozilgan. Mana shu kitobni men sizga tavsiya qilaman. Rahmat. Avvalambor sizga assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Men sizga savolim yo'q, lekin odam tomonidan sizga rahmat aytmoqchiman, chunki odam sizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib borar ekanlar va sizni kichkina-kichkina roliklardan katta-katta motivatsiyalar olar ekanlar. Men odamga shanba kuni Otabek Mahkam kerak ekanlar desam, meni nomimdan rahmat aytib qo'ygin deb aytdilar. Ismlari? Qobiljon. Qodirjon? Qobiljon. Qobiljon. Qobiljon akamga ham salom ayting. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Juda yaxshi. Va alaykum assalom. Shu 100 ta odam bilan uchrashganman deyapsiz. Shu 100 ta uchrashuv ichida eng katta ta'sirot qoldirgan odamingiz qaysi biri va biz o'sha odamga o'xshash uchun qaysi odam tavsiya qilasiz? Eng menga yoqqanlardan bu
fitna demek sabab şeylerden biri o'sha Harry Potter kinosidagi bosh qahramon Daniel Radcliffe yana bir aytaman chunki mana shu insondan qay tarzda odam o'ziga o'zi eng katta tanqidchi bo'lishi kerak. Mana shu narsani o'rgandim. Chunki kimdir bizni tanqid qilishini biz kutib o'tirmasligimiz kerak. Biz o'zimizni o'zimiz tanqid qilishimiz kerak. Bizga masalan agarda gapirayotgan gapimiz yoqmayotgan bo'lsa, ya'ni uni masalan o'sha fikrlar kamligi, faktlarga asoslanmaganligi, chiroyli gapirmayotgan bo'lsak, demak kimdir bizga bu narsani aytishini biz kutib o'tirmasligimiz kerak. Bu narsani o'zimiz qilishimiz kerak. Demak kitob o'qishimiz kerak, kurslarga borishimiz kerak, qanaqadir qo'shimcha ta'lim olish kerak va hech qachon atrofdagilardan shu narsani kutmaslik kerak. Mana shu narsani men Daniel Radcliffe'dan o'rgandim. Rahmat katta aka. Sağ bo'ling. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ota-onalar nomidan kelganman. Bitta o'zim ekan qarasam. Bolam o'qiydi shu yerda, o'g'lim o'qiydi. Men siz ashaddiy muxlisizman. Rahmat hoja. Yaqinda xalq artisti Yulduz Usmonovaga kitob sovg'a qilganingizni ko'rdim. Dumani gapini aytdingiz. Bolalarga ham aytaman. Eng yaxshi Aleksandr Dumani dan so'ragan ekan. Eng yaxshi sovg'a nima deb so'raganda kitob degan ekan. Undan tashqari yana nima sovg'a qilsa bo'ladi deganda boshqa kitob degan ekan. O'shaning uchun men sizga kitob olib keldim. Oo, rahmat. Siz har doim kitob sovg'a qilasiz. Sizga kitob sovg'a qilaman. Paket bilan o'ling. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf Mukammal Saodat yo'li. Rahmat. O'qimagansiz deb o'ylayman, balki o'qigandirsiz. Yo'q. Aynan bu kitoblarni o'qimaganman, chunki men hozirda Islom dinining tarixi degan kitobni o'qish boshladim. O'sha kitobdan boshladim. Xudo xolisa uni tugatib, demak, navbatda mana shu kitobga beramiz. Rahmat. Oilaviy muxlisizmiz, xo'jayinimlar, Botirjon ismlari salom aytib. Botirjon akam, salomat bo'lsinlar. Rahmat. Baraka toping. Motivatsiya berishda davom etinglar. Rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin. Kitob sharafiga rahmat. Yaxshi, mana uyg'onibmiz. Avvalambor assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaqinda bitta gap eshitgandim. Nimadir narsaga erishish uchun nimadirdan ketish kerak degan narsa. Shu darajaga kelishingiz uchun shu yo'l orasida siz nima qadrli narsa yo'qotdingiz va bu yo'qotgan narsa sizni hayotingizda qanaqa o'zgarishlarga olib keldi? Qanaqa experience oldingiz bu saboqlardan? Tajriba. Yaxshi, ismingiz? Azizbek. Azizbek. Yo'qotganim eng birinchisi bu ba'zi bir keraksiz do'stlarni. Choyxonadoshlarni va oshga boradigan sheriklarimni. Chunki oshga bormay qo'ydim, choyxonaga bormay qo'ydim va mana shu vaqtni men yoki kitob o'qishga, yoki yangi tilni o'rganishga, yoki oilamga bag'ishlanishni o'rgandim. U ham kerak albatta, u choyxona ham osh ham kerak, lekin har kuni choyxonada yoki har hafta choyxonada, har hafta oshda bu narsa noto'g'ri deb bilaman. Men bu vaqtni bundan ko'ra o'sha juda ham qiladigan ishim bo'lmasa, lekin shu kungacha bo'lsa bo'lmaganu, lekin baribir hech bo'lmasam undan ko'ra oilaga ajrataman. Undan ko'ra farzandim bilan ko'proq suhbatlashaman. Uni muammosini bilishim kerak. Men o'z farzandimni nafaqatgina do'sti, sirdoshi bo'lgim keladi. Yaqinda bir kechki shouga boruvdim, shunda yaxshi savol berishdi. Farzandingiz sizga bitta so'z bilan agarda murojaat qilishni xohlaganingizda bu qanaqa so'z bo'lgan bo'lardi deganda men aytdim, sirdoshim. Shuning uchun shu narsadan voz kechganman. Qolaversa bo'sh vaqtdan, bo'sh vaqt umuman yo'q va ba'zida uyqudan. Masalan, bugun ham soat 5 da uxlagan yotib, soat 7:30 da turdim. Men undan ko'ra albatta uxlasham kerak, lekin hayotimizni shundoq ham ko'p qismi uyquda o'tib ketadi va men bu vaqtni ayiman. Men Terminator kinosini ko'rganmisizlar? Bosh qahramon Arnold Schwarzenegger tanishlar, eshitgansizlar? Mana shu inson bilan tanishganimda men aytdimki, qana qilib shuncha ishga ulgurgansiz? Ham dunyoning eng muvaffaqiyatli aktyorlaridan biri, ham Kaliforniya shtatining gubernatori, viloyat hokimi bo'lgan. Desam aytadiki, men kam uxlayman deydi. Ha, qancha uxlaysam? 4-5 soat. Shundan keyin bildimki, amma nimaga unda 7 soat uxlayman? Deb mana o'sha uyqumi soatlarini kamaytirdim. Savol uchun rahmat. Prichoskasi menga o'xshar ekan.
Marhamat. Assalomu alaykum ustoz. Men siz kitob yozayotgan paytingiz yaxshi ko'rgan odamingiz qaysi bo'lgan? Maza qilib o'tirgan, o'qigan, ko'p vaqt o'tganini bilmay qolgan paytingiz. Bu yerda bir yozuvchi bor. Tohir Malik. Tohir Malik haqida eshitgansizlar? O'zbek yozuvchisi. Mana shu inson haqida yozayotgan paytimda afsuski ular menga bergan intervyusi oxirgi intervyu bo'ldi. Bu intervyudan keyin ular bir oydan keyin o'tib qoldilar. Joylari jannatda bo'lsin. Va mana shu inson haqida yozayotgan paytimda xuddi bu inson yonimda o'tirgandek bo'ldi-da, qo'lim qana qilib o'sha kompyuterni klaviaturalarga tez-tez bosib yozib tashiganini o'zim bilmay qoldim. Har bir insonning o'zini aura energetikasi bo'lar ekan, shuni sen men bildim. Og'ir insonlar haqida yozayotgan paytimda rosa qiynalib yozdim. Lekin Tohir Malik haqida yozayotgan paytimda aynan xotiralarim, ulardan nimalarni o'rganganim, qana qilib yozganimni bilmay qoldim. Mana shu inson. Rahmat. Sog' bo'ling. Mana shu ko'zi marhamat, mayli. Shu bolajon. Alloq. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bir minut. Sen bolajonim savol berding-ku. Bo'ldi, bitta savol bergan bo'ldi. Men boshqalar bilan tanishmoqchiman. Siz aytdingiz-ku, 7 yil oldin Amerikaga borganman, universitet o'qiganman. O'shanda qaysi universitetga o'qigansiz? Nechta universitetda o'qigansiz? Ha, o'sha paytda bu oddiygina New York universiteti bo'lgan, chunki bir narsadan boshlash kerak edi va o'shundan keyin ko'plab universitetlarda, demak, malaka oshirishni boshlaganman, chunki vaqtimni tejaganman. Albatta bu magistraturalar, bakalavr, yana 10 magistratura, 20 bakalavr qilmasdan men maxsus bir kurslar bo'ladi, shunaqa bir dunyo tanigan universitetlarda. Aynan u yerda malaka oshirishni yaxshi ko'raman, chunki o'sha masalan Harvardga yoki Yale'ga yoki Stanfordga borgan paytingizda o'sha obstanovkani o'zi, atmosferani o'zi sizni lol qoldiradi va shu atmosfera shunaqaki bir kitob o'qimaydigan odam ham kitob o'qiydigan bo'lib qoladi. Va albatta qiziqarli insonlar bilan tanishasiz. Ay, nechta universitetda malaka oshirganimni shu bir hisoblab chiqishim kerak. Yo'q, undan ko'ra hisoblamaganim ma'qul. Bir kasi qochib qolishi mumkin. Rahmat. Sog' bo'ling. Komandali? Shu kungacha menga komandali savol berilmagandi. Marhamat. Va alaykum assalom. Amerikaga borayotganda nimaga tayyor bo'lib olish kerak? Qanaqa o'zbek mindsetlarni o'zgartirib borish kerak? Yaxshi savol. Bu jamoalarning savolimi? Okay. Birinchisi, ingliz tilini mukammal bilish kerak. Bilmaydigan bo'lsa, sizga bo'lgan munosabat ham negativ bo'ladi, sizga hech hurmat qilmaydi. Amerikaga kelishingizni bilmasmi deyishadi. Nimaga yaxshilab o'rganmadingiz ingliz tilini? Birinchi o'rinda ingliz tili. Ikkinchisi, bu o'zligimizni yo'qotmagan holda madaniyatimizni yuqori bo'lishi. Va uchinchisi, har bir shtatni men xalaqit bermayman sizlarga. Bunda e'tibor beryapti. Va uchinchisi, bu har bir shtatni o'zini qonunlari bor. Aynan sizga tegishli bo'lgan. Talabamisiz, talabalarga tegishli bo'lgan. Immigrantmisiz, immigrantlarga tegishli bo'lgan qonunlarni yaxshilab o'rganish kerak. Nimani qilish mumkin emas? Nima mumkin? Chunki qonunni bilmaslik shu kungacha hech kimni javobgarlikdan ozod qilmagan. Shu. Rahmat katta. Sog' bo'ling. Tak, jamoaning savoli, marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Jurnalistikaga aloqador bo'lganligingiz uchun savol jurnalistikaga aloqador. kecha bir voqea bo'ldi, men bu bir qiz chiqdi. Harvard bilan Cambridge ham fake acceptance yasagan. I bu men bu rasmiy kanallarda tarqab ketdi. Endi men bu savol shundan iboratki, men bu aholiga qanaqa qilib fact checkingni o'rgatsa bo'ladi? Bu juda ham yaxshi savol. Bu narsa bo'yicha men alohida bir leksiya bermoqchiman. Bu informatsion gigiyena. Informatsion gigiyena. Mana gigiyena nima degani? Bu o'sha toza kiyim kiyishi, to'g'ri, tam oliga o'zingizga qarash. Lekin informatsion, lekin gigiyena hamma joyda bo'lish kerak. Hattoki ma'lumotlarni qabul qilayotganda ham. Men bu borada Amerikaning 40-chi prezidenti Ronald Reaganning gaplarini eslayman. U esa shunday degandi: Trust but verify. Ya'ni ishon, lekin qaytadan tekshir. Shuning uchun ham
Fact checking aslida bu juda ham oson narsa. Sizlarga birorta fikr aytildimi? U fikrga vot shaxsan hech kim ishonmayman. Hech kim ishonmayman. Men borib bu fikrni qaytdim. Tekshirmagunimcha minimum 2ta 3ta mustaqil manbadan. Minimum 2tadan. Va o'sha payt agar haqiqatan bu narsa tekshirilgan bo'lsa, haqiqatan men tekshiruvimdan o'tgan bo'lsa, keyin bu narsani gaplash kerak. Va bu narsaga juda ehtiyot bo'lish kerak, chunki shuning uchun ham chala savodlar va chala mullolar hozirda ko'payib ketmoqda. Chunki domla aytdi deydi. A, domla kim? Menga va sizga o'xshagan oddiy inson u adashgan bo'lishi mumkin, tekshirmagan bo'lishi mumkin. Nimani aytdi? Qaysi hadisda? Qaysi oyatda? Qaysi surada? Ko'rsatib bersin. Balkim tarjimasi noto'g'ridir. 2ta 3ta tarjimasini tekshiring. Shunchalik mulla bo'lgisi kelayotgan bo'lsa, arab tilini o'rganing demak. Va o'sha narsani aynan o'sha yozilgan tilda tekshiring. Shuning uchun chala mullolarning davri keldi hozir, afsuski. Hammasiga bir narsani o'rgatadi. So'ramasiz ham. Marhamat. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Hayotingizdagi olgan eng katta saboq. İnsanlarga shunday muomalada bo'lish kerakki, o'zingizga qaysi muomalani xohlasangiz, mana qaysi muomalani o'zingizga agarda to'g'ri ko'rsangiz, qolganlarga ham, atrofdagilarga ham aynan shunaqa muomalada bo'lish shart. Agarda siz o'zingiz qo'pol bo'lsangiz, salom berishni bilmasangiz, demak kimdir sizga salom bermagan bo'lsa va kimdir sizga qo'pollik qilayotgan bo'lsa, bu narsadan hayron qolmaslik kerak. Bu dunyo qaytar dunyo. Voy. Kela qol. Assalomu alaykum. Birinchi aytdi anaqada. Nima uchun sizning kitobingizda diniy arboblar ishtirok etmagan? Bor. Mana fact checking. Ko'rmagan hali kitobni. Nima uchun diniy ulamolar yo'q? Mana nimaga? O'sha dinimiz bo'yicha o'sha vakillar yo'q. Mana qarang. Kitobni o'qidingmi? Yo'q. Kitobni qo'lingga oldingmi? Yo'q. Hech bo'lmasa vorg'lab ko'rdingmi? Yo'q. Unda nimaga bunday savol bersam, ko'charam? Mana sizga fact checking. Hammasi shundan boshlanadi. Agar kitobni qo'llarga olganlarda 7-bobda aynan yaqinlarim degan bobda Solijon qori bor. Men ularning qo'llarida 7 yil o'qiganman. Hatto rasmlarini ham qo'yib qo'yganman. Shuning uchun ukajonim, savol berishdan oldin mana shu akani aytgan gapni qilgan. Fact checking. Tekshirib, bilib, o'rganib, keyin savol bersang, bunaqa savollar o'z-o'zidan yo'q qoladi. Qarang, qanaqa sizga misol. Kelishdingmi? O'zim o'rganay. Tak. Voy. Marhamat. Assalomu alaykum. Avvalambor. Assalomu alaykum. Savolim shundan iboratki, siz o'qigan eng yaxshi kitob va o'shandan ko'p narsalarni o'rganib va bizga ham o'sha narsani tavsiya bera olasiz. Qarang, men tavsiya qilganim sizga psixologiya. Psixologiyani o'qish kerak. Lekin shunaqa narsaki, har bir odamning gapiga mana bundan oldin juda ham yaxshi bir savol berdi fact checking bo'yicha. Bizda tanqidiy fikrlash degan narsa bo'lishi kerak. Agarda bizga o'qituvchi 2x2=4 degan bo'lsa, bu narsaga ishonmaslik kerak. Nimaga 4? Nimaga 5 emas, nimaga 100 emas? O'rganib chiqish kerak bu narsani. O'qituvchi aytdim, bu juda ham yaxshi, lekin yana qaytadan tekshirish kerak. Nima uchun aynan to'r? Kim u to'r deb yozgan? Birinchi bo'lib dunyo tarixida. Shuning uchun ham men bir kitob tavsiya qildim, aynan Dale Carnegie'ning kitobini tavsiya qildim. Bu qana qilib do'stlarga ega bo'lish. Va mana shu kitobga qarshi zo'r kitob yozilgan. Shu kitobni men tavsiya qilaman. Bu kitobning nomi Anti-Carnegie. Odam manipulyator. Uni muallifi Everest Shostrom. Birinchi bo'lib Carnegie'ni do'st orttirish bo'yicha kitobni o'qisizlar. Undan keyin Anti-Carnegie kitobini o'qisizlar. Va o'shanda sizda thinking outside of the box degan narsa bo'ladi. Noan'anaviy fikrlash. Kelishdingmi? Rahmat. Tak, oxirgi 3 ta savol va shuning bilan sizlar bilan xayrlashamiz. Tak, marhamat. Kitoblar vaqtdan uzgan umrlarning qutlug' va muqtagavar xotira daftari, bekchilar aql hujjat.
hikmeti, köngül hakikati, umur hikmeti, kitap. Mucizeler içre en uluğ mucize, alemlerin kalbi bu kitap. Assalamu aleykum. Savolim shuna iborat ki, kitobingizda yaqinlarim qismidan onangiz va buvingiz qo'shgansiz. Unda meni ko'proq buvingiz e'tiborimni tortdi. Masalan, oila haqida yuzlanganingizda men uy quraman va uyda kimlar yashashini yozgansiz. Buvingiz esa qo'shni ko'chadagi uyda yashasharni aytgansiz. Ayniqsa e'tiborimni tortgani siz o'shani tan olib kitobga kiritgansiz. Savolda nima iborat? Buvingiz. Ha, rahmat. Haqiqatan endi biz bu jarimiz juda ham qattiq qo'l ayollar. Umrlari uzoq bo'lsin. Mana 1-yanvar kuni 85 kirdilar. Va shunaqa bir juda ham qattiq qo'l bo'lganlar. Shuning uchun men kichkinaligimda aytganman. Xudo xolasa mana orzularimdan biri bu katta uy qurish. O'sha yerda farzandlarim bilan, oyim bilan, turmush o'rtog'im bilan yashayman desam bu maytiliki, men uyda yashamayman. Maytim bujon, men sizga qo'shni mahalladan boshqa uy qurib beraman. Kunduz kuni biz bilan va kechqurun o'zingizning uyingizga borib yotasiz desam, voy, nima uchun? Chunki siz bilan yashash juda ham qiyin deyman. Va o'sha paytarsa bu xafa bo'lganlar. Lekin bu bor haqiqat bu. Endi keyinchalik men bilsam, keyin endi bu men 7 yoshda bo'lganman. Mana bu ikkinchi jahon urushi boshlanganda tug'ilganlar. Ocharchilik bo'lgan. Ota-onasini o'ldirib yuborishgan. O'sha paytda va ular amakilari, xolalari, opalarini qo'llarida katta bo'lib ancha qiynalganlar. Endi bu narsani men keyin bildimda. Va sababini bilmagunicha bizda o'zbek xalqida eng katta muammo shundan iboratki, biz sababini bilmasdan turib xulosani tez chiqarib qo'yamiz. Bu eng katta muammoimiz. Bu bizni millat sifatida yo'q qovarishi mumkin bo'lgan narsalardan biri. Men bir holatni eslayman. Bir poyezd vagoniga bir er-xotin o'tirgan va u yerga bir erkak o'z o'g'li bilan kirib keladi. Taxminan 16-18 yoshli. Va hali bola poyezd oynasiga qarab, "Dada, qarang qanaqa osmon chiroyli" dedi. "Ha, osmon juda ham chiroyli o'g'lim" dedi. Keyin dada, "Men o'rmonlarda qarang. I ko'lda qarang. Yomg'ir yog'di. Tog'lar qanaqa chiroyli ekan." Endi ota-ona bundan uni to'g'risida o'tirgan er-xotinlar hayron qolishadi. Kop-katta bola bundan narsani gapiryapti. Shu muammo bo'lsa kerakda. U bola vagondan chiqib ketgandan keyin u ayol bilan erkak kishi aytadiki, uni bolani otasiga. "O'g'lingizni doktorga ko'rsatmadingizmi?" dedi. Desa, odam aytadiki, "Ko'rsatdik. Hozir doktordan kelyapmiz. U ojiz tug'ilgan va uni ko'zi endi ochildi. U dunyoni endi tanish boshladi." Tushunyapsizmi? Ya'ni biz bilmasdan turib xulosa chiqarib qo'yamiz va mana shu noto'g'ri xulosa bilan fakt checking qilmagan holda yuramiz. Bu eng katta muammoimiz. Umid qilaman, mana shu muammoni hal qilishi aynan sizlar boshlab berasiz. Uyasu Uzra Parvoz kitobi bor. Quyosh nimasida bormagansizlari. Shunda intervyu olgandingiz Miss Otarik TV kanalidan. O'shani ozmoq nima aytasiz? Amerikalik yozuvchi Ken Kinsey bor. O'shani zo'r kitobi. Kakku qushi uyasi Uzra Parvoz. One Flew Over the Cuckoo's Nest. Haqiqiy erkinlikni yaxshi ko'rgan inson haqida o'qimoqchi bo'lsanglar, o'zi erkinlik u nima? Nima uchun erkinlik kerak? Erkinlik bo'lmaganda biz qanaqangi qulga aylanishimizni shu kitob orqali bilib olishimiz mumkin. Так, oxirgi 3 ta savol va bugungi uchrashuvni tugatamiz. Так. Assalomu alaykum. Men bilishim bo'yicha siz radioda ishlagansiz, hali ham ishlaysiz. O'shanga radioga kirishingizga nima sababchi bo'lgan va nimalarga e'tibor berib kirgansiz? Radioga men taklif qilib olishgan mehmon bo'lib. Men o'sha yerda intervyu berganman, intervyum yoqib qolgan, shuning uchun meni radioga ishga taklif qilishgan. Juda ham ishligim kelmagan, chunki bu tajriba menda bo'lmagan. Lekin keyinchalik mana o'zim ustimda ishlab, hozirda mana radio show New Yorkda 5 ta eng ko'p eshitiladigan
radio shoulardan biri. Mana shunda. Ishga kirganimda aynan yangi soha bo'lganligi uchun shunisiga e'tibor berdimki, agarda o'zimga birorta mavzu qiziq bo'lmasa va tayyorgarligim yaxshi bo'lmagan bo'lsa, undan ko'ra bu mavzu haqida gapirmaganim ma'qul. Tayyorgarlik qilib, keyin radio efirga chiqish kerak. Radio efirda sizda ikkinchi imkoniyat hech qachon bo'lmaydi. Hammasi to'g'ridan-to'g'ri olib boriladi. Va bizda tele radio. Bu nafaqatgina sizni odamlar eshitishadi, balkim ko'rishadi. Podcast yo'nalishida. Shuning uchun ham aynan ko'proq mas'uliyatga mana aynan radio o'rgatgan. Hisoblang. Tak, tak, tak. Voy, hozir o'rningdan turib kelsan. Книги, которые вы читали, какая из книг вам больше понравилась и причину того, что вы его полюбили? Молодец. Моя самая любимая книга, одна из первых, это Александр Дюма, о которой говорила вот эта прекрасная женщина. Книга называется «Три мушкетера». Мне эта книга очень понравилась, потому что главный герой Д'Артаньян. Я хотел, вот когда прочитал эту книгу, я хотел стать как Д'Артаньян. И когда моя ученица спрашивала меня, кем ты хочешь стать в будущем, я сказал, только Д'Артаньяном. Поэтому эта книга мне очень понравилась, если ты ее не читал, я тебе советую. Александр Дюма, «Три мушкетера». Пожалуйста. О, яхша. Ассаламу алейкум, устаз. Shaxsan o'zim sizni anchadan beri kuzatib olaman, asosan viza olish bo'yicha. Ko'plab davlatlarda bo'lgansiz va hozirgi kunda studentlarda eng ko'p uchraydigan muammosi vizadan atkaz. Lekin elchixona buni hech qachon to'liq ravishda tushuntirmayapti. Shaxsan o'zim akam ham vizadan atkaz bo'lgan. Ikkinchi bor topshirganda speaker bilan bo'ladigan eng asosiy savoli nimangni o'zgartirib kelding savolga eng maqbul javob qanaqa bo'lishi mumkin? Shu savolni elchixona berishadimi? Yo'q, atkaz olgan. Tushuntirmayman. Shaxsan akam bor, to'liq tushuntirmayman. To'liq o'rganganman, ikkinchi bor kirishim mumkin. Bilasizmi, buni har xil sabab bo'lishi mumkin. Men hamisha tavsiya qilaman, agarda elchixonaga kirayotgan bo'lsanglar, avvalambor har xil vaqti bo'ladi, appointment ham 7da, 8da, 9da, 10da eng erta vaqtga kirishga men hamisha tavsiya qilaman, chunki ba'zida vizani talabi bo'yicha kirishda to'g'ri keladi, lekin vizani limiti tugab qolgan bo'lishi mumkin. Agar bu soat 10 bo'lsa, masalan, bundan oldin agarda vizalar berilgan bo'lsa ba'zida. Ikkinchisi, kelayotgan o'qishingiz aynan top 10, top 20 talikka, top 30 talikka kiradigan bo'lsa, viza bilan shu kungacha kimdadir muammo bo'lgan deb men eshitmaganman. Judayam. Qanaqa universitet? Chunki masalan Amerikada 10 mingta universitet bor. 10 mingta. Tushunyapsizmi? Eng zo'r Garvarddan men biladigan eng ujasniy universitetlar bor. Aynan New Yorkda hech narsa o'qitilmaydi o'tdi. Universitetda elektron topshirilgan hujjatlar bilan yugur kimanishni topshirdim. Birinchi kuni ikkinchi kuni shunday mas'ul vaqt o'rtalarida meni tekshiruv qilamiz. Albatta tekshiruv qiladi. Moliyaviy? Albatta, chunki siz albatta, chunki Amerikani o'qishi dunyodagi eng qimmat o'qish. Agar siz moliyaviy imkoniyatingiz bo'lmasa, u yerga demak siz o'qigan emas, ishlagani ketyapsiz. U yerga ishlagani ketadiganlar kerak emas, ishlagani ketadiganlar mana shunda. Ularga o'qitganlar kerak. Hamma narsa bu dunyoda limitlangan, nafaqatgina viza, ishoning. Так, va oxirgi savol bilan. Assalomu alaykum. Ismim Diyorbek. Xo'p, Amerikaga. Xo'p, Amerikaga borganingizda Otabek Mahkamovdan Mahkamov Otabek bo'lganingizni aytib o'tdingiz. Bundan keyin sizdan qancha vaqt oldi va nimalar talab qildiki, yana o'sha idish tovoq yuganingizdan tortib, o'sha rolni yeganingizdan tortib yana qaytib Otabek Mahkamov bo'lishingizga? Bilasizmi, 7 yildan beri AQShda yashasam, eng qiyinchiliklar birinchi 3 yilda, 4 yilda bo'lgan. Keyin rohatini ko'rish boshlaganman. Rohat qachon kelgan? Bu New York shahar hokimidan intervyu olayotgan paytimda. Sylvester Stallone'dan intervyular olgan paytimda. Harry Potter'da uchratgan paytimda. O'shunda bildimki, men nima uchun ko'chib ketgandim? Xalqaro tajriba olish uchun. Va mana shu maqsadimga erishishni boshladim. O'z kanalimni ochganimdan keyin u yerdagi qiziqarli yurtdoshlarimiz bilan tanishib boshladim. Nafaqatgina multimillioner, balkim
judayam katta universitetlarda Harvard, qolaversa Stanford va Yale universitetlarida o'qiydigan talabalar bilan tanishdim, o'zbekistonlik. Shunaqa maza qildim ular bilan suhbatlashgan paytda qanaqa hayotiy saboqlar olishni boshladim. Bu taxminan 3-4 yil vaqt ketgan. Mana shunda. Va men izlanish yo'ldaman haligacha. Rahmat. Так, savollar uchun rahmat. Ruxsatlar bilan mana shu kitobni men bu yigitimizga beraman. Keling. Menga savolingiz juda ham yoqdi. Juda ham yoqdi. Faqat bu sovg'ani bir majburiyat ham bor. Keyingi safar ko'rishgan paytimizda menga o'z fikringni aytishing kerak. Sen nimani o'rganding bu kitobda? Nimani o'rganishni xohlamading? Har qanday konstruktiv va obyektiv tanqidga men tayyorman. Xo'p. Rahmat katta. Sog' bo'ling. Rahmat. Keyin menga bir savol juda ham yoqdi. O'zi ko'p savol yoqdi. Ko'plab universitetlar talabalari istardan o'rgansa bo'lar ekan. Savol berishi. Na, ko'proq menga savol yoqdi aslida. Ikkita yana savol yoqdi. Qaysi birini tanlash bilmayman. Qiynalib qoldim. Siz. Ha, keling. Iltimos bor. Yana bitta kitob beringlar menga iltimos. Chunki yana bitta savol menga juda ham yoqdi-yu, u odam bermasa bo'lmaydi deb o'ylayman. Chunki hozirda shaxsan meni bu savol juda ham qiynab keladi. Ko'plab aynan haqiqiy vatanparvarlarni ham aynan shu savol qiynab kelyapti deb o'ylayman va mana shu savolga javobni to'liq bera oldim degan umiddaman. Bu aynan fact checking bo'yicha savol. Keling. Sizga va jamoangizga. Omad. Shuning bilan bugungi uchrashuvni tugatamiz. Men savollardan mazza qildim. Xudo xolasa, men yana kelaman degan umiddaman, chunki bu yerda ko'plab yana savollar javobsiz qolib ketdi. Shuning uchun ham xudo xolasa yaqin kelajakda Target International School'da ko'rishganda ko'rishguncha. Otayaka buni mi? Yo'q, bu keng. Otayaka rahmat. Shuncha vaqt zayamasdan kelganingiz uchun. Bizning ham kichkinagina sovg'angiz bor edi.